Assalomu alaykum, sizlar bilan Salohiddin Yoqubov va Buxoro dasturlash maktabi. Demak, bugun biz inputdagini ko'rib o'tamiz. Agarda siz inputdagi haqida batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, o'zbekcha birinchi dokumentatsiya doc.x7.uz ga kirib, quyidagi doc HTML i harfi va inputdagi yoki bo'lmasam quyidagi qismda inputdagi deb qidirgan holatda topishingiz mumkin. Demak, menda hozir internet ozgina muammo qilyapti. Demak, mana quyidagicha. Demak, input. Va kirishingiz mumkin yoki bo'lmasam, quyidagicha qo'llanma qilib o'tishingiz mumkin i harfini tanlab. Demak, bu yerda input degani juda ham ko'p atributlari mavjud. Demak, bularni quyidagicha har bittasini alohida-alohida demak, ko'rib chiqishga vaqtimiz yo'q, ozgina ko'ramiz va buni biz qanaqadir faylga saqlanib qilib tekshirib ko'ramiz. To'g'ri-to'g'ri quyidagi snowcod dasturimizga tekshirib ko'ramiz. Demak, snowcod.tweet.uz tafiksda kod sinab ko'rish. Demak, mana ko'rib turganingizdek bo'sh bo'ldi. Demak, endi quyidagicha. Input type, ya'ni turi text. Agar hozir natijani ko'rsak, demak, ushbu qismda bizga mana quyidagicha matn kiritadigan hosil bo'ldi. Demak, padding berib olamiz ozgina. Qo'shilib ketmasligi uchun. Ko'rib turganingizdek. Va bu yerda biz keyingi forma deb yozib qo'yishimiz ham mumkin shunchaki. Va bitta BR tashlab. Endi albatta eminlarga ishlashga ko'p vaqt yo'q. Va endi bizda ikkinchi atribut bor, name, ya'ni formani jo'natayotgandagi nomi. Demak, biz tipni yozdik va name siz formani yubora olmaymiz, chunki forma ma'lumotlari bizga name orqali ketishi kerak. Va yana bitta xususiyatlari bor. Demak, keling yaxshisi shuni shundoqligicha olib shu faylimizga yozib qo'yamiz shuni. Barcha xususiyatlarini yana ham yaxshiroq aks ettirish uchun. Mana. Demak. Va name-ga misol uchun kelinki ism deb yozib qo'yamiz. Va keyingi bizda bo'ladi xususiyat place holder. Ko'ramiz dokumentatsiyada ham menimcha bo'lishi kerak. Va mana. Place holder. Bu maslahatchi matnini chiqaradi, ya'ni agarda hozir biz place holderga placeholderga is ningizni kiriting deb yozib buni tekshirib ko'rsak quyidagicha. Ko'rib turganingizdek pole ichida ismingizni kiriting degan so'z chiqdi. Va bizda keyingi tur bor, tip password. Name, parol. Mana, ko'rib turganingizdek. Demak, keyingi tur. Input name, misol uchun. Ko'rib turganingizdek, bu bilan buni yoki buni o'rni almashishi hech ham ta'sir ko'rsatmaydi natijaga. Input name, misol uchun. Keyingi file. Type file. Mana. Ko'rib turganingizdek, nimadir faylni yuklab olmoqda. Xo'p, shu holatda ketish mumkin. Yana value degan narsa bor. Misol uchun bizda
parol misol uchun value. Keling, value'ga biz qanaqadir bir bu yerda PHP kod yozib qo'yamiz. Chunki parol avtomatik misol uchun generatsiya bo'ladigan bo'lsa-ga, mana bunday quyidagicha. Biz uni shu polyan ichiga avtomatik holatda kiritib qo'yishimiz mumkin mana. Buni men o'chirganim bilan ham mana shu yerga paydo bo'laveradi. Va keling, yana bitta elementni misol uchun sichqonchani ustiga aytganimizda, bu yerda ayrim holatlarda misol uchun kelinki bu yerda hozir forma bor Murod, mana. Mana misol uchun qidirilgan so'zlar tagidan demak ko'rsatmoqda. Bu yerda hozir men hech nimani qidirganim yo'q, hech nima qilganim yo'q, shuning uchun bo'm-bo'sh turibdi. Menda Windows yangi. Demak, mana shu narsani qanday o'chirish mumkin? Demak, qanday biz mana shu tagida chiqmaydigan qilishimiz mumkin? Bu juda ham oson. Demak, buni albatta bu juda ham oson. Demak, auto complete off qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Bizda avtomatik holatda demak aks etmaydi. Va kelingki, sahifaga kirgan zahotimiz ushbu qismga demak kursor turishi uchun biz nima qilishimiz kerak? Demak, biz buning uchun auto focus deb qo'yishimiz kifoya. Demak, yana sahifani yangilagan zahotimiz ushbu qismda demak sichqonchamiz paydo bo'lmoqda. Demak, bu yerda ko'ramiz desak juda ham ko'p atributlar bor. Bularning hammasini ko'rib chiqishga demak vaqtimiz yo'q. Mana required bo'lishi mumkin, misol uchun to'ldirilishi majburiy qilib qo'yadi. Demak, mana ushbu qatorni endi to'ldirish majburiy. Input name submit type demak submit. Bu ham mana misol uchun knopka. Demak submit tipida bo'lsa knopka bo'ladi va bunda bunga bitta value beramiz. Jo'natish. Demak, qolgan elementlarni biz forum tagini ko'rganimizda ko'rib o'tamiz. Ya'ni bu monologda formani mantiqiy davomi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Salohiddin Yoqubov bo'ldi. Bu albatta dokumentatsiya uchun yaratilgan qisqagina video. Forma bo'yicha batafsil video darslarini, demak, forma bilan ishlashga doir. Demak, Salohiddin Yoqubov YouTube deb yozsangiz, demak, mana bu yerda quyidagi qandaydir bir video chiqadi va uni ustiga bosib turib bu yerda meni demak mana bu yerda ikkita quyidagi video darsim bor, bularni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda barchasi albatta aytib o'tilgan. Shu bilan men ushbu darsni yakunlayman. Keyingi darslarda ko'rishguncha.